marketing nima qiladi? Klientni o'rganadi. Klient qayerda bo'ladi? Klient bozorda bo'ladi. Endi butun dunyo bozor. Klientni qatta qidiradi, bozorda qidiradi. Shuncha aytaman. Klientni o'rganish uchun marketing boradi bunga. Senga hozir nima yetmayapti? Nima yana xohlayapsan? Misol uchun mana bu narsa paydo bo'lguncha buni etaplari o'tgan, to'g'rimi? Bundan oldin nima bo'lgan? Marker bo'lgan, elektron doskani o'rniga oddiy doska bo'lgan. Mana sen doskadan marker va gubka bilan foydalanarkan ekansan. Lekin nimada qiynalyapsan? Pastayanni marker ovuraman, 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 o'zi marketingga keldi. Nimadir yo'qmi? Bitta oldim, faqat boshqa vabshe olmasan. Marketologga aytadiki, "Qarasho" deydi, "Men senga shu muammoni yechish uchun bitta mahsulot yarataman." Markeringni, gubkangni va doskangni o'rniga dedi, "Tron doska." Shuni qanchaga chiqarsam sam pul to'lashga tayyorsan deb savol berdi. 10,000 dollarcha oladimi? O'ylab turadi, to'g'rimi? Arziydimi? Undan ko'ra har kuni marker olganim vigini undan ko'ra qorayib ketsa to'g'riroq deb klient mana shu pul to'lashga tayyor bo'lgan holatga olib keldi. Aynan mana shuni chiqarsam kim oladi endi? Kim qurbi yetadi? Necha kishi pul to'lashga tayyor? Soni bor olish mumkin bo'lgan. Buni ham marketing aniqlab oladi. Birinchidan bo'lni aniqlaydi, keyin yaratadida necha pul odam tayyorligini aniqlab, demak 100 ta olishga tayyor ekan deb sonini aniqlab oladi. Agar shuni hisob kitob qilmasdan qilsa 1000 ta chiqarib qo'ysa, bor yo'g'i 100 taga klient bo'lsa, bu nima bo'ladi? 900 tasi qolib ketadi. Qolib ketmasligi mumkin. 900 tasini endi 2000 dollarga sotish kerak edi. Uje 900 tasiga 2000ga olishga talab bo'lmagandan keyin buni narxini turishga majbur bo'ladi. Lekin u narx tursa bunga qoplamaydi. Aynan nechta sonda chiqarishi unga muhim. Aniq sonini chiqargandan keyin endi nima qiladi? Endi mana u klientga nima qilish kerak? Xabarini berish kerak. Pullar ko'p bo'lgan bilan agar uni moliyasiga qaramasak, u ham tanazzulga olib boradi.